يمشي السحاب مسبحا يدعو لمن يسقي أخاه والبئر يبكي صائحا دفنوا نبيا بالحياة. Qur'onda zikr kelgan ajoyibotlar. 21-chi qism. Qo'ylar va ekinzor. 1-chi bo'lim. Mana, yolg'iz qoldik, qozi hazratlar. Endi gapiravering, bemalol. Sobiq mirshab boshim muftaxni ustidan chiqargan hukmimga shubhalanib qoldim. Unga zulm qilib qo'ymadikmikin? Qanday qilib? Vazir Asron yolg'onchi ekan. Zobit Ashman ham. Ishonchingiz komilmi? Ha, ishonchim komil bo'ldi. Nega ularni hibsga olishga buyruq bermadingiz? Chunki ularning yolg'oniga mendan boshqa guvoh yo'q. Sizni guvohligingiz yetmaydimi, taqsir? Yo'q, yetmaydi. Men bir vaqt nozda ham qozi ham guvoh bo'la olmayman. Unda nima qilamiz? Boshqa guvohlarni topib, qaytadan sud qilish kerak. Vaziyat jiddiy. Vazir bilan mirshab boshidan ehtiyot bo'ling. Gapingiz to'g'ri. Haqiqatni tagiga yetmagunimizcha, ularga jiddiy topshiriq bermay turaman. Xotirjam bo'ling. Bizni hech kim ko'rmayapti. Bemalol gapiravering. Hozir Sayfiddin o'tgan ishlarni kavlayapti. Tushunmadim. Qozi masjid qurilishiga tegishli oddiy qog'ozga nega qiziqib qoldi? Nega shu arzimas narsani astoydil tekshiryapti? O'sha qog'ozni muftaxni sudi kuni xonangizdan adashib olib ketib qolgan ekanman. Ehtiyot bo'lish kerak edi. Qozi bilan hazillashma. U juda ham ayyor odam. Bizga qarshi hech qanday dalil yo'q-ku, janob. U bugun xalifa bilan yolg'iz uchrashdi. Xabaring bormi? Yo'q, qachon? Bizga qarshi reja tuzayotgan bo'lmasin tag'in. Iya. Oilaviy masalada ko'rishgandir, ular quda-ku. O'sha qudaligi yomonda. Quda bo'lgani uchun ham bu ishni shunday tashlab qo'ymaydi. Otajon? Otajon. Boyadan beri sizga qo'l ko'taryapman, ko'rmayapsiz. Rostdan, ko'rmabman. Kayfiyatingiz yo'qmi? Xayolingiz parishon? Men katta xato qilib qo'ydim shekilli, Salmo. Xato? Qanaqa xato? Siz ham xato qilasizmi, otajon? Hamma ham xato qilishi mumkin, lekin qozining xatosi Allohning huzurida juda katta gunoh hisoblanadi. Astoydil tavba qilib, xatoni tuzatsak, Alloh gunohingizni kechiradi. Men ham shuni o'ylayapman, qizim. Bu xatoni qanday qilib tuzatsam, u begunoh odamni zulmdan xalos qilsam deb. Qaysi begunoh odamni, otajon? Keyinroq tushuntirib beraman. Qattiq his qilyapsiz, otajon. Bolalarni olib bormay qo'yaveraman unda. Yo'q, olib kelaver. Bugun nihoyatda ibratli qissani aytib bermoqchiman. Mas'uliyatli vazifada turgan odam adolat bilan hukm qilish kerakligini o'rganib olishadi. Bu safar kim keldi? Zarzurmi yoki qozi hazratlarimi? Boshingni ko'tar, yaramas. Qozi emas, mirshab boshi keldi. Xo'sh, janob Ashman, tinchlikmi? Sen men bilan hazillashma. Hazillashganim yo'q. Anchadan beri kelmay qo'ygandingiz, shunga hayron bo'lyapman xolos. Kelmay qo'ygandingiz? Men seni o'rtog'ingmanmi ko'rgani keladigan? Hamkasb bo'lganmiz-ku axir. O'chir ovozingni. Bu yer choyxona emas, bu yer zindon, tushundingmi? Xo'p. Xo'p, taqsir. Bugundan boshlab mahbuslarga tashqaridan ovqat olib kelish yo'q, ko'rgani kelish ham yo'q. Faqat rasmiy bayramlarda ruxsat. Tushundingmi meni? Tushundim. Muborak Ramazon oyidachi. Bo'ldi, o'chir ovozingni. Gapirsang, faqat men ruxsat berganda gapirasan. Tushundingmi? Tushundim. Qozi hazratlariga shikoyat qildingmi? Tushundim. Og'zingga talqon solganmisan? Mayli, ko'ramiz. Kim yutib chiqishini? Men yutib chiqaman-da.
Qissa! Qissa, qozi! Qissa! Xo'p bo'ladi, janob Xummus. Xummus! Xummus! Janob! Xo'p bo'ladi! Bugun zo'r voqea aytib beraman debsizmi, bobojon? Ha, bu voqea Allohning payg'ambari Davud alayhissalom bilan uzotning o'g'illari Sulaymon alayhissalomning davrida bo'lib o'tgan. Bobojon, qushlar tilini biladigan Sulaymon payg'ambarmi? Ha, u zot chumolilarni tilini ham bilganlar. Qani, yaxshilab o'tirib olinglar-chi, qissani boshlaymiz. Xullas, o'sha qadim zamonda qo'y boqib yurgan odamlar bor ekan. Qani yur, ettangasalar, qani yuringlar. Kuni bo'yi yuraverib, charchaganda. Chanqagan, qorni ham ochgan, otajon. Hammamiz ham ochmiz, Bashur. Lekin bu sahrodan o'tib olishimiz kerak. Otang to'g'ri aytibdilar. Ko'kalamzor, salqin joylarga yetib olaylik, keyin ovqatlanib dam olamiz. Ishqilib, ayni ovqat paytida janob Mihroq kelib, ovqatga sherik bo'lmasa bo'ldi. Tilingni tiy, o'g'lim. Janob Mihroq donishmand odam. Bizga ko'p yordami tegadi. Xasrun, Xasrun. Uzum pishibdi. Qizlarga aytaymi, terib chiqishsinmi? Yo'q, ertagacha kutaylik. Yetilib pishsin, shirinroq bo'ladi. Shunda qimmatroqqa sotamiz, a? Albatta. Eng zo'r uzum bizdagi xotin. Kechki ovqatni tayyorlayveraymi? Yo'q, hozir emas. Eshakka minib, uzumzorni bir aylanib kelay. Yana bormoqchimisiz uzumzorga? Kechadan beri uxlaganingiz yo'q-ku? Hosilni ko'rsam ko'ngil to'q bo'ladi. Ana o'shanda xotirjam uxlayman. Janob Mihroq, bugun chodirni qayerga o'rnataylik? Bu yer bo'sh yerlar, egasi yo'q. Uzumzorni yoniga o'rnatsak ham bo'ladi. Aytgan yeringiz tekismi? Ish qilib chodir o'rnatsak bo'ladimi? Albatta. Tinch joylarmi ish qilib? Bo'ri hujum qilib qolmaydimi? Janob, yaylovni o'rtasiga kelmaydi-ku bo'ri. Yoningizda janob Xarsunni ham yaylovi bor. Ha, unda tinch joylar ekan, Abitol. Siz bemalol borib dam olavering, xo'pmi? Rahmat, rahmat. Yo'lda rosa charchadim. Ko'zlarim yumilib ketyapti. Rosa og'ir kim bo'ldi-da? Kechki ovqatni tayyorlaymi? Ko'zim yumilib ketyapti. Men borib yota qolaman. Nimani hidi bu? Molni hidimi? Qo'yni hidi. Notanish odamlar yonimizdagi bo'sh yerlarga qo'ylarini haydab kepti. Ha, bo'pti. Men yota qolaman. Ertalab erta turish kerak. Meni ham rosa uyqum keldi. Tezroq bo'l, Bashur. Turgan joyimda uxlab qolyapman. Bo'ldim, otajon. Yotishdan oldin qo'ylarni bog'lab qo'ymaysizmi? Kechasi uchib ketarmidi qo'ylar? Yo cho'lga qaytib ketadimi? Ha, bo'pti. Unda men ham ertaroq yotib uxlayman. Xudo xohlasa, ertaga bozorga borib, echkining sutini sotamiz, a, Abitol? Eshitmadilar, oyi. Uxlab bo'ldilar. Mayli, biz ham uxlaylik. Juda ham charchadim. Bo'pti. Yaxshi yotib tur. Hamma qotib uxlab qoldi. Lekin bechora qo'ylarni qorni och edi. Ko'ziga uyqu kelmadi. Ochlik ularni o'sha joydagi uzumzor sari yetakladi. Rosa uxlabmiz-ku, a? Ya, voy, voy not, voy. Voy, sho'rim. Yomon tush ko'ryapmanmi?
Yok, bu onging. Lekin yomon tushdan battar. Ey xudoyim, ey, bir yillik mehnatimiz havoga uchibdi. Sho'rimiz qurib qoldi. Kim qilgan bo'lsa ham, ushlab olsam o'ldiraman. Qo'ylar ekan. Ana, hali ham yeb yotishibdi. Harom ulg'urlar. Qani bu qo'ylarning egasi? Qo, nima gap? Muncha shovqin, tinchlik mo'sa? Otajon, qarang, qo'ylar uzumzorni payxon qilib tashlabdi. Ha? Obbo, xudo uribdi-ku. Senmi bu qo'ylarni egasi? Ha, meni qo'ylarim edi. Endi mendan qutulib bo'psan. O'zingizni bosing, janob Xasrun. Nega o'zimni bosaman ekan? Bog'imni ham, tirikchiligimni ham barbod qilibdi-ku. Bozorim kasot bo'ldi-ku. Men sizni juda yaxshi tushunib turibman, taqsir. Lekin qo'yni aqli yo'q-ku, to'g'ri tushuning. Shu qo'ylar siznikimi? Demak, uzumzorimni tiklab berasiz. Ikkita kumush tangamdan boshqa pulim yo'q-ku. Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Yo'g'e, nega kulamiz, taqsir? Hoy, bu nima qilganlaring? Bog'imiz 1000 tangaga arzirdi. Endi haqqini to'laysanlar. Xonim, judayam oshirib yubormadingizmi? O'g'ri ekansan hammang. Siz ham ayolingizni gapini aytyapsizmi, taqsir? Albatta. Kallangni olaman sen yaramasni. Ey odamlar, tinchlaninglar. Allohning payg'ambari Davud alayhisalomning huzuriga boringlar. Bu ish bo'yicha u zot hukm chiqaradilar. Davud alayhissalom shikoyat qiluvchini ham, ayblanuvchini ham chaqirib, gaplariga quloq soldilar. Ey Allohning payg'ambari Davud, men uzumzorim bor edi. Bir necha yildan beri dehqonchilik qilardim. Mana bu odamning qo'ylari uzumzorimni butunlay payxon qilib tashladi. Ey Allohning payg'ambari Davud, qo'y aqlsiz hayvon bo'lsa, ularga mana shu uzumni yegin deb men o'rgatganim yo'q-ku. Davud payg'ambar, qo'ylaring qo'shni boqqa kirib ketgan paytda sen qayerda eding dedilar. Rostini aytsam, uxlab yotgandim. Rosa qattiq charchagan edim, uxlab qopman. Ey Allohning payg'ambari, qo'ylari qo'shni boqqa o'g'irlikka kirsa-yu, o'zi bemalol uxlab yotsa, shu adolatdanmi? Men buni ataylab qilganim yo'q-ku axir. Hech kimga zarar berish niyatim yo'q edi. Lekin mana zarar ko'rdim, bog'im payxon bo'ldi. Endi tirikchilikni qanday qilaman? Menga afsus. To'lay desam pulim ham yo'q. Meni zulmdan qutqaring, ey Allohning payg'ambari. Allohning payg'ambari Davud alayhissalom har ikki tomonning gapini tingladilar. So'ng yer egasi yo'qotilgan bog'i evaziga qo'shnisining qo'ylarini oladi deb hukm qildilar. Yashasin adolat! Davud payg'ambar adolat qildilar. Voy sho'rim, endi nima qilamiz? Ey xudo! Oyi, xatoni biz qildik. Endi jarimasini ham to'laymiz-da. Mehribon rahimli Alloh nomi ila Davud bilan Sulaymon ekinzor haqida hukm qildilar. O'shanda qavmning qo'yi kechasi ekinzorga tarqalib ketgan edi. Biz ularning hukmiga shohid bo'ldik. Buyuk Allohning kalomi haq. Davud payg'ambar chiqargan hukmga nima deysan, Safo? Iya, o'zot Allohning payg'ambari-ku. Payg'ambar chiqargan hukmga men nima deyishim mumkin? Barakalla qizim, haqiqiy odobli odamning gapi bo'ldi. Lekin sen bu gapni qalbingdan aytyapsan, aqling bilan emas. Sofiyuddin, sen nima deysan? Yo'q, menimcha hukm adolatli bo'lgan. Bog'ni qo'y payxon qilgandan keyin qo'yni egasi jarima to'laydi-da. Sen nima deysan, Salmo? Bilmadim, otajon. Biroq nima deyishga hayronman. Nega hayronsan? Oyatda Davud bilan Sulaymon ekinzor haqida hukm qildilar deyilgan. Lekin Sulaymon alayhissalom hukm qilganlarini aytmadingiz-ku? Ha, yasha qizim. Bunisini endi ertaga aytib beraman. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi.
Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimonlar Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Barno Qodirova, Laziza Azizoda, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamol Abdujabborov hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov, rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov, ovoz rejissyori Rahmatulloh Jo'raboyev, video muhandis Muhammad Sodiq Akromov, ma'mur Ahror Yahyoyev, ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.